Svet Учиб Товуклари Улган Фермер Прикол ko'chiraydi. Nima qilsam ekan, tulki voy? Shu ham ish bo'ptimi? Elektrisitda bir ustoz farang tanishim bor. U doim o'z ishini qoyillatadi. Juda soz, chunki vaqtimiz juda oz. Tovuqlarim sovqotib qoladi. Shoshma, nima? Ularning bari tanballarmi? Nima? Seningcha men buni atay qilibmanmi? Xijolat bo'lma, tanishim juda abjir yigit. Blitz, blitz, ishlar qalay og'ani? Seni ko'rganimdan xursandman. Salom. Aziz do'stim. Meni yangi do'stim bilan tanish. Qani, o'zingni tanishtir. Salom. Men fermer quyonvoy bo'laman. Salom. Quyonvoy. Juda. Juda xursandman. Xush kelibsiz. Sabr qil. Nima? Biz svet masalasida? Biz svet masalasida. Gapiring. Fermada 3 kundan beri svet yo'q. Shuni yoqtirishimiz kerak, lekin juda shoshilinch. Unda ayting. 2 3 kichik raqamlaringizni 2 3 4 5 6 7 8 2 3 4 5 6 7 8 4 5 6 7 8 5 6 Aha 7 8 Hoy, Blitz, yangilikni eshitdingmi? Nima deding? Qanaqa? Bir kunda bir kishi ehtiyoji uchun nech pul yetishini bilasanmi? Bilmayman. Xo'sh, bir kishi ehtiyoji bir kishi uchun qancha yetar? Ika. 5600 so'm. Ha. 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 Juda ham kulgili. Endi ishga qaytaylik. Maria. Ha. Blitz. Bir kuningga qancha pul yetadi? 5600 so'm bo'ldimi? Mana. Bering, beri qo'lingizni. O'sha. Voy, svetdan shuncha haqqim bor ekan. Nima uchun svetni o'chirishadi nomardlar? Ketdik tulki voy. Rahmat og'ayni, qarzdorman. Ko'rishguncha. Voy, kech kiribdi-ku. Tovuqlarimga nima bo'ldi ekan?